Assalomu alaykum, yaxshi kayfiyatda bizni tomosha qilayotgan aziz tomoshabinlar. Assalomu alaykum, barchaga xayrli kech. Ayni paytda juda ko'pchilik o'z mehnat faoliyatlarini yakunlab, o'z oilasi davrasiga shoshayotgan bir payt, ularga o'z manzillariga eson-omon yetib qolishlarini tilab qolamiz. Efirda gap chiqdi tok shousi va shu fursatlarda bugungi mavzuni e'lon qilamiz. Demak, bugungi mavzuimiz piyodalar yo'lkasi kim uchun deya nomlanadi. Albatta piyodalar uchun deydiganlar biroz shoshmang. Chunki piyodalar yo'lakchasidan nafaqat piyodalar, balki boshqalar ham foydalanar ekan. Ular kimligini esa jonli efirimiz vaqtida bilib olasiz. Aynan ushbu so'zlardan ajablanayotganligingiz aniq. Biz aniq fakt va dalillarga asoslangan holda suhbatimizni davom ettirmoqdamiz. Shu fursatlarda barcha ekspertlarimizga assalomu alaykum deymiz. Xush kelibsizlar va barchani nigohini monitorga qaratamiz. Marhamat. Gelişede yürüşed. Keçip et koprağı yürüşed. Kıvamptan yürüşed de bolluğu hafif yani. Fakat piyodala yürü. Şakarda sinter joylar zoru. Taşkar gelsel az gence çekke çıksız. Yamadı. Odam şıp gitse buladı. Şarayet yaksa yollar tekiz yoru. Bu yolak piyodalar hem de velisipit uçum ölçerlenge. Yergeyen bağlıdı ama çok iş boşum ki onu. Mana azizler halatını kurdik. Ana endi esa fikrlarni tinglashni boshlaymiz. Aslida yo'llar turli bo'laklarga bo'linadi, to'g'rimi? Avtomobil yo'li uchun va piyodalar uchun maxsus yo'laklar. Lekin ming afsuski, piyodalar o'tadigan yo'laklardan avtomashinalar ham foydalanmoqda. Xuddikim yo'l yetmaydigandek. To'g'ri aytasiz. Agarda piyodalar yo'lkasidan avtomobilda harakatlanish mumkin bo'lsa, unda piyodalar qayerdan yurish kerak? Masalaning yana bir tomoni bor. Mana shu davlat tomonidan aholi xavfsizligi va qulayligi uchun qurib berilayotgan yo'laklar, azizlar, salkam 3,5 tonna vaznga ega bo'lgan avtomobillarni ko'tarish uchun axir mo'ljallanmagan-ku. Tabiiyki, ular bunday foydalanishga chidamaydi. Ko'pga chidamasligi emas, bilasizmi, umuman yaroqsiz holga kirib qolishi ham aniq. Bu ham juda qiziq, javobgarlikka tortilishi mumkin bo'lgan vaziyat menimcha. Shundaymi, Shodmon aka? Birinchi sizdan boshlasak, ma'muriy javobgarlik rasmiylashtiriladimi mana shunday holatda va uning summasini ham aytib o'tsangiz. Albatta, summasini ham aytib o'tishimiz o'rinli bo'ladi, balki bundan bexabar haydovchilar o'sha jarimani to'lashdan ko'ra xalq mulkini saqlashni afzal ko'rishar. Assalomu alaykum. Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati katta mutaxassisi Safarov Shodmonman. Lavhani ko'rdik, albatta bu yerda demak chiroyli qilib qurib qo'yilibdi. Piyodalar va velosiped yo'lkasini birlashtirgan holatda bir sun'iy inshoot yuzasi bu piyodalar uchun mo'ljallangan qismi bo'ladi. Faqat piyodalar harakatlanishi lozim bo'lgan o'sha sun'iy inshoot bo'ladi. Ko'rib turganimizdek, bu joyda harakatlanayotgan transport vositalari demak yo'l harakat qoidasini buzishyapti. Bu ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksimizning 128 moddasi bilan malakalangan, ya'ni ushbu huzarni sodir qilganda birinchi martasiga haydovchiga ushbu holat uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilganda bazaviy hisoblash miqdorini 2 dan 1 baravari, ikkinchi martasiga 2 baravari, ikkinchi martasiga 1 baravari miqdorda, uchinchi martasida esa 3 baravari miqdorda. Bir yil davomida ushbu huquqbuzarlikni takroran 4-chi marta sodir qilganda haydovchiga 6 oydan haydovchilik guvohnomasini 6 oygacha mahrum qilish jazosi nazarda tutilgan. Aynan ushbu huquqbuzarlik uchun. Shu kabi boshqa qoidabuzarliklar uchun ham mana shu kabi
birinci, ikinci, üçüncü ve dörtüncü nöbetteki ceza cerimeleri, ceza çaraları nazarda tutulgan. Aynen piyodalar o yo'lga giden hareketten işte avariya holatlariga ham olib kelishi mumkin. Albatta avariya holatiga olib kelishi mumkin yoki o'sha piyodani urib yuborish holatlari ham uchrayapti bizdagi tahlillar sodir bo'lgan yo'l transport hodisalarini tahlil qilganimizda. Demek o'zingiz ko'rdingiz hozir lavhada orqaga harakatlantirayotgan holatda ham transport vositasini orqaga harakatlantirayotgan holatda ham o'zi orqaga harakatlantirayotgan deb umuman e'tiborli hushyor bo'lish kerak. Piyodalar o'tish uchun o'sha piyodalar yo'lkasini piyodalar yo'lkasini ustida orqaga harakatlantiryapti. Bu yerda bir hech kim nima chegaralanmagan piyodani ko'rmay qolishi, yoshlar o'tadi, qariya o'tadi yoki bir boshqa bir imkoniyat cheklangan piyodalar o'tadi, ularni ko'rmay qolishlik holatlari bo'lishi mumkin. Bu yerda ikki martalab qo'pol qilib aytganda qoida buzyapti desak, mubolag'a bo'lmaydi. Umuman piyoda bilan bog'liq holatda sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarimiz aynan shu kabi holatlardan kelib chiqyapti. O'zi aslida piyodalar yo'laklari ularni himoya qilish maqsadida, to'g'rimi? Quriladi. Yo'l qurilish sohasidan ham mutaxassislarni taklif etganmiz, Ikrom aka. Mana piyodalar yo'laklari qurib topshirildi va uni yana qayta ta'mirlash qiyin bo'lsa kerak. Mana bunday holatlarda albatta yaroqsiz holatga kelib qoladi-ku. 3,5 tonnalik mashinalarni ko'tarish albatta uni nima deydi sifatiga ham ta'sir qiladi. Albatta. Mana avvalo shu yo'lni qurishdan oldingi bo'ladigan loyiha jarayonini inobatga oladigan bo'lsak, loyihada mana shu qoplamaga tushadigan og'irlikni hisobga olgan holatda loyihalanadi. Ya'ni uni o'sha biz dorojni adijda deymiz. Loyihaviy asos qatlamlarini qurish ishlarida, masalan uchun avtotransport vositalari harakatlanadigan qatnov qismidagi talab boshqacha bo'lgani kabi, bu piyodalar yo'lakchasida ham talab birmuncha yengil, sababi kunda faqat piyodalar uchun mo'ljallangan. Shuning hisobiga buni asos qismidagi qatlam qalinliklari ham o'ziga yarasha qo'yiladi. Endi tabiiyki, buni ustida o'sha siz aytgan transport vositalari harakatlangandan keyin, xohlasangiz xohlamasangiz og'irlik tushgani hisobiga ortiqcha nagruzka deymiz, ortiqcha yuklamani hisobiga buzilib ketadi. Ana undan keyin buni kim buzdi? Yo'lchi noto'g'ri qurgan, yo'lchi sifatsiz qurgan. Hamma ayb yana keladi yo'lchining bo'yniga. Keling, mana shunday vaziyatlarda qurilgan yo'llarni buzilishiga sababchi bo'layotgan haydovchilar o'zlari uchun kerakli xulosalarni chiqarib olishlari uchun mana suratlarda ham taqdim etilgan mana shunday holatlarga kelganda qayta rekonstruksiya qilishga taxminan qancha pul ketadi? Endi qayta rekonstruksiya qilish o'zini hisobidan aytib turibdiki, qayta qilish, ya'ni shu oldingi safarida shu yo'q joyga quradigan bo'lsangiz, bunda bor narsani olib chiqib tashab turib, shu chiqindi sifatida olib chiqib tashab turib, o'rniga yangitdan qurasiz, bu birinchisiga nisbatan deyarli 2 barobar qimmatga tushadi. To'g'ri. Shuning hisobiga ham ko'pincha mana shunday holatlar bo'lganda, mana shu pudratchilar ko'p jabr chekadigan holatlar bo'ladi. Bundan tashqari mana shu bugungi kunda lavhada ko'rsatilgan Farg'ona yo'li ko'chasida qurilgan va boshqa qurilayotgan hamma piyodalar yo'lakchasini ko'radigan bo'lsak, bu piyodalar yo'lakchasida bizda velosiped haydovchilar uchun alohida yo'laklar, piyodalar uchun alohida yo'lak, shu piyodalar uchun alohida qurilgan yo'lakning ichida o'sha ko'rish qobiliyati past bo'lgan yoki ko'zi nogiron bo'lgan piyodalar uchun alohida yo'laklar qilganmiz. Bu alohida yo'laklar o'sha maxsus plitkalardan iborat, o'sha oyog'ida sessiya bo'ladi. To'g'riga qayerga qarab ketish kerak yoki o'sha yo'lni kesib o'tilgan joyga kelgan to'xtash nimasini bildiradigan maxsus plitkalarimiz bor. Mana shunaqa holatlarda ham o'sha boya imkoniyati cheklanganlarimiz harakatlanayotganda shu yo'l transport hodisasi yuzaga kelishi juda ham xavf katta. Rahmat fikrlari uchun. Biz studiyamizga ham bloger ham yurist Komoliddinni taklif qilganmiz. Ular doim haydovchilarni yonini olib gapirganlar. Bu vaziyatda nima deysiz? Bu yerda kimni yonini olasiz? Piyodalarni yoki bo'lmasam haydovchilarni? Avvalambor assalomu alaykum studiya ishtirokchilari. Mavzu haqiqatdan dolzarb. Bir gap yuradi, avvallari shunaqangi bir gap bo'lardi, ya'ni dast avval yo'llar odamlarniki edi, keyinchalik avtoulovlar bu yo'llarni ulardan tortib oldi degan bir gap yuradi. Haqiqatan hozir biz piyodalar bilan bog'liq kompleks muammoni bir qismi haqida gaplashyapmiz. Ya'ni bevosita piyodalar o'tish yo'lakchasi, piyodalar yo'lkasi va piyodani haqqiga xiyonat qilayotgan haydovchi. Bu epizodda aynan mana shu epizodda men ko'proq shubhasiz piyodalarni piyoda sifatida himoya qilgan bo'lardim. Ya'ni
piyodalar ham bugungi kunda tan olishimiz kerak. Kitobda, hozircha kitobda yo'l harakatini teng huquqli ishtirokchi deb yozilgan. Lekin aslida unday emas. Piyoda deyarli hech kim qadrlamaydi. Piyoda qo'pol bo'lsa ham aytaman, piyodani nobud bo'lishi uchun shart-sharoitlar yetarlicha bugungi kunda. Biroz emotsiyaga berilib gapirishim mumkin, sababi kuni kecha o'sha qamashida ro'y bergan hodisa haligacha xayolimdan ketgani yo'q. Ya'ni o'sha 9 yoshli qizaloqni nobud bo'lishi. Piyodalar o'tish yo'lakchasidan o'tayotgan bir vaqtda nobud bo'lyapti. Ana o'sha yerdagi xalq, mahalliy aholi, shu jumladan qizaloqning otasi ko'z yosh bilan ana o'sha yerga svetofor o'rnatib berishlarini bir necha oylardan beri iltimos qilyapmiz deb efir orqali aytdi. Endi o'rnatilsa kerak, chunki odam o'ldi. Biz odatda nimadir ro'y berishini kutib yashaymiz. Nimadir bo'lishi kerak. Xususan odam o'lishi kerak. Undan keyin qanaqadir e'tibor qaratiladi yoki ma'lum bir mas'ulni yaqini nobud bo'lishi kerak. Ana o'sha yerda qanaqadir tartib o'rnatilishi uchun savol bergan bo'lardim, bu savolimga javob beradigan odam bo'lmasa kerak. O'sha qizaloqni badalini kim to'laydi? O'sha o'limga kim javobgar? Kimni vijdoniga yuklaymiz bugun? Kelinglar ochiqchasiga gaplashamiz. O'sha jarayonda nobud bo'lgan qizaloqni yoki o'sha yo'l transport hodisasi yuzaga kelishiga sababchi bo'lgan omilni bugun kim bo'yniga oladi? Ota yig'lab qoldi. Qiz bizniki emas, muammo ham bizniki emas, qabilda ish qiladigan bo'lsa kechirasizlar-u. Statistika yiliga o'sib boradi. Hozir sizga bir dahshatli statistikani aytaman. Oxirgi 10 oy ichida yo'l transport hodisalari oqibatida nobud bo'lganlardan 236 tasi bolalar. Bu 10 oy kesimida oladigan bo'lsak, kuniga bittadan bola o'lyapti degani. Biz nimani zabt etmoqchimiz? Qaysi reytingni zabt etmoqchimiz? Kuniga bittadan odam o'lyapti. Hozir ham mana jonli efirdamiz. Albatta biz shuning uchun ham aynan mana shu mavzuni olib chiqqanmiz, kimgadir o'rnak bo'lish uchun, kimdir o'zicha nima deydi xulosa qilishi uchun va piyodalarni haydovchilar hurmat qilishi va ular yuradigan yo'lakdan mana bunday holatda yurmasliklari uchun. Biz bugungi masalaga har tomonlama yondashish maqsadida aholi fikrini ham o'rgandik va shu fursatlarda yana monitorga diqqat qilamiz. Marhamat. Muammolar juda ko'p. Endi mana yosh bolalar ko'p, mayda bolalar. Boya mana avariya bo'ldi, bittasini o'rib ketdi, studentni mana benziga olib ketishdi, yaylik keldi. Mana buni toshanib qo'ysa, ana rahbari olib tashlayapti bolalarni. Men necha marta aytdim-ku, omalaring dedim. Bu yerdan katta mashinalar kelyapti, fura. Bu yerdan o'taman deb chopqalaman, nechta o'rib ketdi, keyin to'xtadi keyin sira. Mana endi maktabda zinakmi, yo bo'lmasa darajkami qo'yib qo'yish kerak edi. Kuniga bitta ikkita avariya bo'lyapti menda mana har kuni. Tibetor qo'yish kerak. Qalbakin joylarini qarang, mana mashinani o'tishini qarang, ketma ket. Maymadan kiyotish qilib. Farg'ona yo'li 505-chi domda uy boshiman. Muammo shundan iboratki, mana shu yerda yuk mashinalari qo'yib qo'yib, maytda bolalar bog'chaga chiqadi, maktabga o'tadi, bol odamlar yo'l nartomaniga o'tadi. Shu yuk mashinalar to'sqinlik qilib avariya holatlari uchrayapti. Mana bugun bo'pti, mana birinchi yetishimiz. Bilmayman, o'shandan beri ham zinak qo'yishmadi, boshqa qilishmadi. Mana bari palakat bo'ldi bugun. Больше всего меня волнует наша вот эта вот узкая дорога. Дело в том, что здесь постоянно ставят большие машины, они круглосуточно то на той стороне, то на этой стороне стоят. А вот эта сплошная линия, сами понимаете, что ее нельзя это пересекать, а водителям приходится нарушать правила. Моего зятя лично два раза вот так вот оштрафовали, потому что он пересек вот эту вот линию. Поэтому я вот больше всего озабочена тем, что вот эти вот машины устроили здесь стоянку, понимаете? Постоянно вам катандыр машиналар бир 4-та 5-та 15 метрли узунлиги КАМАЗлар келип турат кочамызда. Махаллага ариза билан чыкканман менде. Нимага 2 апта алды мен базардан келиптидим. Анакада түштүм да автобуздан. Отамаса эми мен Nexia'нын овозу пасу эшитилмейди. Сал калды машина уруп барышыгада мен ямда. Нотаныш адамлар алып келип коёду ошо кочанын чекасында машиналар жүрүшкө мени кыйналады. Aholi piyodalar tomonidan mana shunday murojaatlar juda ham ko'p. Ayni daqiqalarda bizni tomosha qilib o'tirgan tomoshabinlarimizdan ham SMS'lar yetib kelyapti. Ko'p chorrahalarga kamera qo'ydi, lekin yo'llar yaxshi emas ahvolda. Shuni ham gapiringlar. Jarimani jarahlatib olishyapti, lekin yo'llar rasvo. Assalomu alaykum. Men Yuqori Chirchiq tumanidanman. Bizni Ittifoq mahallasi Sevinch ko'chasidan chiqish yo'lagidan 34-chi maktabga boradigan joyga o'tish yo'lagi o'rnatilishini so'rar edim, debdilar.
Aziz yurttaşlar, siz ham bugünkü mavzu borasida fikirlaringizni Telegram botimizga taqdim etish imkoniyatiga egasiz. Shodmon aka, mana hozirgina lavhani birgalikda tomosha qildik. Aynan ushbu lavhaga sizning munosabatingiz. Yurttaşlarımız bu yerga znak qo'yish kerak yoki bo'lmasa piyodalar o'tish yo'lagini chizish kerak. Avariyalar sodir bo'lyapti. Insonlar hayoti xavf ostida deyishyapti. Rahmat savol uchun. Lavhani ko'rdik. Demak, mahalla fuqarolar yig'in raisini, raislarning fikri ham uy boshlarining fikrini eshitdik. Demak, uyimiz oldida, men o'zim ham Chilonzorda yashayman. Uyimizning oldida, demak, aylanib o'tib ketadigan ko'chani bu yoqdan nariga ko'chaga o'tib ketadigan joy bor, imkoniyat bor. Lekin qandaydir ma'noda shu o'zim ham ishga kelayotganda, chiqayotganda tezlik bilan o'tib kelayotgan mashina bo'ladigan bo'lsa, to'xtatib sekin qo'shnilar bilan ham birgalikda harakat qilamizki, demak, bu yerda yosh bolalar chiqib qolish ehtimoli bor. Shunaqangi bolalar uchun yoki masalan piyodalar uchun xavf holatida tezlik bilan kelyapsiz degan bir pand nasihatlarni qilib, bir tavsiyalarni berib, o'sha haydovchilarga doimiy ravishda bir ta'sir o'tkazib kelamiz. Albatta, yo'l belgilarini qo'yib qo'ygani bilan o'sha yo'l belgini tanimaydigan haydovchi o'tib qolishi mumkin bu yerda. Yoki pisand qilmaydigan haydovchi, qonunlarni hurmat qilmaydigan haydovchi o'tib qolishi mumkin. Bu borada bitta yo'l harakat xavfsizligi tizimi yoki o'sha huquqni muhofaza qiluvchi idoralar yoki hokimiyat vakillari bitta birgalikda chora ko'rish degani emas, umuman o'sha yuqorida aytib o'tganimdek, barchamiz birgalikda bu bo'yicha ta'sirimizni o'tkazishimiz kerak. Bizga emas, demak, o'sha haydovchilar ham bilsin, tushunsin, qonun qoida bor ekanligini. Shu mahallalarning ichida masalan 20 km'dan oshmagan tezlikda harakatlanish bo'yicha yo'l harakat qoidasida mana shu 12-aprel kunida, joriy yil 12-aprel kunida e'lon qilingan Vazirlar Mahkamasining qarori, 172 sonli qaror bilan e'lon qilingan yangi tahrirda yo'l harakat qoidalarida belgilab berilgan. Bu bo'yicha yuqorida ham aytib o'tgandik, eshitirishlar qilganmiz, chiqishlar qilganmiz. Mahalla turar joy binolarda, ko'p qavatli uylar oralarida transport vositalarining tezligi 20 km soat qilib belgilab qo'yilgan. 20 km qilib belgilab qo'yilgan. Maktablar orasida 300 metrgacha bo'lgan joyda maktabgacha ta'lim muassasalari yoki maktablar nimasida oldida 30 km soat qilib tezligini belgilab qo'ydi. Nima uchun? Qonun chiqdi, qaror chiqdi-yu, lekin fuqarolarimizga bu qonun qoidaga befarqlik qilish kerak. Kelajagimiz yotibdi buni orqasida. Bizni kuzatayotgan bir yurtdoshimiz, ya'ni Tohir Nig'matov, piyodalarning o'zlari buzishadi, sakrab, yugurib haydovchilar aybdor emas degan fikrlarni ham taqdim etayaptilar. Demak, bugungi mavzu borasida mehmonlarimiz borlar. Komiljon aka, marhamat, lavhani ko'rdingiz. Ekspertlarimizning fikrlarini tingladingiz, munosabatingiz. Men ham assalomu alaykum. Men Qorasuv mahalla fuqarolar yig'ini raisi Odirov Komil Toyirovich bo'laman. Men mana lavhalarni hozir ko'rdim. Mani ham hududimda 124 maktab bor. Endi bu ko'cha Farg'ona yo'li ko'chasiga tutashadi, Risiy bozor oldida-ku. Men ham aytmoqchimanki, bir necha mindan biri mana shu 124 maktab oldida o'zim ham duzur turamanki, o'sha yerda hozirgi men piyodalar yo'lagi bor-ku. Bir necha marta biz ham iltimos qilgandik. Masalan, mashinaga svetofor qo'yib bersin, bolalar ana nima bo'yapti dedik-ku. Ammo lekin uni ham bir qiymati bor ekan. Bundan 100 mm narida katta choraxi bor-da. Ichki o'sha. Ammo lekin men aytardimki, o'sha maktabimizni oldida mashina men bu pishoqotni kraska qilib qo'yishadi-yu. Bir marta anda ham kraska qilayotganda men aytdim, bolalar, shuni nima qilinglar, znak uncha ko'rinmaydi. Hozir ular aytgandek bir mashina qo'yib ketishsa, pishoqotni znaki mashina orqasidan ko'rinmaydi-da. A bola o'tayotganda meni oldimda ham anunda bir bolani urib ketdi dedi mashina. Avtobus to'xtayapti, yonidan o'tib ketayotgan lyukka mashina to'xtamadi-da. U nima uchun to'xtayotganini ham bilmay qoldiki, o'sha yerda pishoqotning nima borligini ham bilmay qoldi-da. A bir bolani nima qilib ketishim. Keyin bir tomondan bizani oldimizdagi bu o'rta maktab bo'lsa, uni nari betida bog'chalar bor-da. Yaqa har doim ota-onalar bu ko'chani bu yoqqa o'tkazadi. Aynan bugun siz aytayotgan
154-chi maktab yonidagi piyodalar o'tish yo'lakchasidan ertalab o'zim harakatlangan edim. Aynan o'sha yerda ichki ishlar xodimlari piyodalarni o'tish tizimini o'zlari qo'llab-quvvatlab turishganiga guvoh bo'ldim. Amerikam bir xil turishyapti. Mana o'shanda aytayotgandimki, shu bir ikki o'sha yerda duzo turib, mashinani nima qilinsa-chi, o'sha yerdan masalan har bitta ana shofyor ham o'sha yerdan o'tadigan odam bor-u, bir xil paytda o'tadi, ishga ketayotgani, nimaysiz, odatga aylanadi demoqchi. Odatga aylanadi-ku, o'shanichi bir ikki mashi o'sha yerda turib, ana nima qilinsa, har bitta ana xodim mashda pishaqot yo'l bor-ku degan ma'noni bilib turib, o'sha yerda tezlikni pasaytirarmidi, o'shani mana sal ehtiyotim men ham o'tilardi deb aytmoqchi edim. Yo'l loyihalashtirish mutaxassislar ham o'tirishibdi, Komiljon aka. Savolimiz sizga. Fikringiz qanday? Hozir tosh otilyapti aynan mana shu loyihalashtirish borasida. E'tiborsiz qolib ketayotgan ko'chalar ham anchagina ekan. Endi hozirgi paytda o'sha loyihalarimizda zamonaviy o'sha dunyo standartlaridan keng ko'lamda foydalanib kelmoqdamiz. Jumladan shu piyodalarni kesib o'tish davridagi shu xavfsizlik orolchalari. Bu xavfsizlik orolchalari dunyo tajribasida o'zini ko'rsatgan bir omil. Chunki o'sha piyodalarni o'sha nobud bo'lishi, yo'llarda shu halokatli uchrashida shu amerikalik olimlarni o'tkizgan o'sha tadqiqotlarida xavfsizlik orolchalari o'rnatish boshlangandan keyin buni soni juda katta miqdorda kamayishga olib kelgan. Komiljon aka, mana lavhani boshida guvohi bo'ldik. Deyarli harakatlanayotgan barcha mashinalar xohlaydimi, xohlamaydimi o'sha piyodalar o'tish yo'lakchasini bosib chapga qayrilishayotganini guvohi bo'ldik. Bu yerda qayrilish yo'lakchasi birozgina kengroq yoki bo'lmasam torroq qilib chizmada xatolikka yo'l qo'yilmaganmi? Hozir piyodalarni yoki bo'lmasam haydovchilarni ayblayapmiz. Balkim sizlarni sohangizda qandaydir xatolikka duch kelingandir aynan ushbu vaziyatda. Endi har bir loyiha yechimi o'sha shahar sozlik normalarini doirasidan chiqmagan holda qabul qilinadi. Chunki har bitta o'sha loyihani keyin ko'rib tekshirib chiqadigan tegishli tashkilot, ekspertiza tashkilotlari bor. Biz o'sha normalardan chetga chiqa olmaymiz. Joydan kelib chiqqan holda o'sha qabul qilishga harakat qilamiz. Shu piyodalar o'tish uchun qulay bo'ladigan va o'sha nima deydi, nogironlarni kesib o'tish uchun qulay bo'ladigan panusni yo'qdi. Piyodalargami yoki haydovchilargami? Normadan chiqib ketmasdan loyihalashtiriladi deyapsiz. Lekin hozir baribirga ham piyodalar yo'lakchasidan balki majbur bo'lib o'tayotgandir haydovchilarimiz. Bundan oldingi shunga o'xshash mavzuyimizdan birida shunday bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizdan ismiz xabarlarni qabul qilgan edik. Loyihalovchi, loyihachilar hamma joylarga borib chizmalarni chizishmaydi, ko'zlar bilan ko'rishmaydi, guvohi bo'lganmiz degan fikrlar ham taqdim etilgan edi. Buna holat bo'lishi ham mumkin albatta, lekin o'zimizdan kelib chiqqan holda nima deydi, aniq etishi mumkin. Chunki biz har bir joyni sinchiklab o'rganib chiqamiz, uni ko'zimiz bilan borib ko'rib, keyin o'sha hozir zamonaviy Google degan kartalarimiz chiqib ketgan, u yordamida ham ko'rib chiqamiz, keyin joyiga chiqib o'rganib chiqamiz. Bo'lishi mumkin qaysidir nima deydi, loyihachi tomonidan o'sha kerakli ko'cha yopib qo'yilgan bo'lishi mumkin. O'sha ko'cha yopib qo'yilgan natijasida undan har doim o'rganib qolgan kirib chiqilgan avtoulov uni keyin bosib o'tishga majbur bo'lishi mumkin. Shuning uchun har bir loyihachi o'sha loyihaga yondashayotganda ichiga kirib, joyiga chiqib o'rganib, o'sha kerakli ko'chalarni albatta ochib qoldirishga harakat qilish kerak. Va uni o'sha ko'cha qayerga olib chiqadi? O'sha ko'cha orqali qaysi ko'chalarga, yana shoh ko'chalarga tutashadi? Shularni albatta o'rganish kerak. Chunki joyiga chiqib aytganingizdek, agar o'rganilmagan bo'lsa, o'sha ko'chalar yopib qo'yilyapti, o'sha trotuarlar qilib, keyin buni oqibatida o'sha transport ulovlari o'sha yerdan kesib o'tishi mumkin. Menimcha hozir Komoliddin, sizda fikrlar bor? Savol bor edi. Vaziyatdan foydalanib, mana loyiha instituti vakili o'tiribdi. Chap tomondagi monitorda ko'rib turibmiz, piyodalar o'tish yo'lakchasi aks etgan. Mana shu fotoga bir baho bersangiz, loyihachi sifatida mana hozir farzandi bilan yo'lni kesib o'tishga chog'langan ayol aks etgan. E'tibor bergan bo'lsangiz, piyodalar o'tish yo'lakchasi reglament asosida o'sha ma'lum bir kenglikda bo'yalgan, lekin aynan bir yo'ldan ikkinchi yo'lga o'tish qismi bordyurlarning orasi piyodalar o'tish yo'lakchasiga nisbatan tor, o'ta tor.
Endi tasavvur qiling, ana shu keng yo'lakchadan bir 20 ta odam harakatni boshladi. Yo'lni kesib o'tish vaqti ana shu tor yo'lakcha sababli ular bir joyga to'planadi. Sun'iy tirbandlik hosil bo'ladi. Bu qaysidir ma'noda kimdir yo'lni kesib o'tishiga, kimdir qop ketishiga sabab bo'ladi va kimdir katta ehtimol bilan o'sha oxirgi qop ketgan fuqaroni urib yuborishi mumkin. Mumkin deyapman. Biz oqibatini ko'rishni xohlaydigan bir nimamiz, ya'ni kimidir urib yubormaguncha ishonmaymiz bunga, lekin ishoning, ana shu tor yo'lakchadan o'tayotgan vaqti fuqarolar majburlikdan yaratadigan sun'iy tirbandlik o'lim bilan tugaydigan yo'l transport hodisasiga sabab bo'lishi mumkin. Bunaqangi o'tish yo'lakchalari juda ko'p Toshkent shahrida. Isboti bilan keltirib berish mumkin. Loyihachi sifatida qanday baho berasiz? Mana shu piyodalar o'tish yo'lakchasi reglament asosida qurilganmi yoki unga zidmi? Ya'ni kenglik jihatdan aytayapman. Yo'lni o'tish qismi bilan piyodalar yo'lakchasining kengligi bir-biriga mutanosib emas. Bu qanchalik to'g'ri noto'g'ri xulosangiz kerak. 1 metr kamida bo'lishi kerak bunaqa joyda. Fotoga baho bersangiz, to'g'rimi noto'g'rimi fotodagi piyodalar o'tish yo'lakchasi? Hozir bu holatda to'g'ri, agar birdaniga ko'p sonli piyoda o'tsa, bu yerda o'sha qatnov qismida qolib ketish ehtimoli bor. Ya'ni o'tish yo'lakchasi piyodalar yo'lakchasining kengligiga mos bo'lish kerak emas demoqchisiz, to'g'rimi? Yo, o'tayotgan kishidan kelib chiqiladi. O'sha bizda hozir eng kamida 1 metr yoki agar joydan kelib chiqib, mavjud yo'llar agar rekonstruksiya qilayotgan bo'lsa, 2 metrgacha qoldiramiz. Chunki o'sha yerda odamlar turganda xavfsiz turish kerak, kutib kesib o'tishi kutib turgan vaqt. Yo'lni kengligiga o'tish o'sha yo'lakchasi mos emasdi. Bu degani o'sha o'tish joyidan faqat 2 kishi o'tishi mumkin, piyodalar yo'lakchasi esa kamida qatorasiga 4 ta odam harakatlanish imkoniyat beryapti. Mana shunaqa xato juda ham ko'p. Ishoning vaqt soati kelib, balkim endi bu birovga nima tilasha mas'ul, lekin dahshatli oqibat olib kelish hech gap emas. Tomoshabinlarimiz orasida sabablarni kurashishimiz kerak menimcha. Tomoshabinlarimiz orasida Rustamov Davron ismli muxlisimiz desak ham bo'laveradi. SMS yozib yuboribdilar. Bugungi tumanli kunlarda avtotransport vositalarida harakat qilish juda ham qiyin. 1 metrdan narini ko'rmaysiz. Haydovchilarga shunday paytlarda yo'l chiziqlari juda ham as qotadi. Ko'plab yo'llarda afsuski yo'l chiziqlari chizilmagan. Chizilgani ham o'chib ketgan. Bu uchun katta mablag' talab qilinmaydi-ku. Viloyat rahbarlari, tegishli mutasaddilar boshlangan tumanli ob-havoli ko'chalarda rulda o'tirib aylanib chiqishsin. Masala qanchalik muhimligini bilishadi o'shanda. Bunday ahvolda odam o'lib ketishi shunchalik oson-ku. Buni tumanda rulda o'tirganlar bilishadi ko'proq. Iltimos, inson qadrini sal o'ylab, yo'llardagi chiziqlarni shu tumanli mavsumlarga xos qilib chizib qo'ying deb yozib yuboribdilar. Mahalla fuqarolar yig'inidan ham studiyamizga mehmonlarimizni taklif etganmiz. Muqimjon aka, marhamat, bugungi mavzu borasida sizni fikrlaringizni ham eshitamiz. Assalomu alaykum qatnashchilar. Assalomu alaykum hammaga. Hozir juda ham dolzarb masala ko'tarilibdi. O'zbekistonda mana rivojlanish bo'lyapti. Mana shu Farg'ona yo'li ko'chasini bundan 10 yil oldingi holati va hozirgi kunga qarab solishtirsak, juda katta o'zgarish va juda ham yangilik. Buni ham e'tiborga olishimiz kerak. Chunki mehnat qilinyapti, oldinga siljish, intilish bor. Chunki 10 yil burun shunaqa o'ydim chuqur, shunaqa yomon hatto mashinalar ham juda ko'p zarar ko'rib yurar edi. Hozir kunga kelib, mana Farg'ona yo'li ko'chasini boshlanishdan to Qo'yliq ko'prigiga qadar to'liq yangi tipdagi yangi yo'l yo'nalishlar qilindi. To'xtash, avtobuslar to'xtash, piyodalar o'tish joylari, trotuarlar juda yangi holatda qilindi. Albatta, biz bularni endi asrashimiz kerak, avaylashimiz kerak. Hozir mana shu piyodalar va velosipedchilar uchun mo'ljal qilingan yo'lkalarda avtomashinalarning yurishi rostdan ham juda ham achinarli holat. Buni ko'ryapmiz va bu narsa bo'lib turdi. Mana hozirgi holatda ham ko'rdik. Endi shu mashinalar yurishga majbur bo'layotgan holat shundayki, shu Farg'ona yo'li ko'chasi bo'yiga qurilayotgan turli savdo obyektlari, qurilish obyektlari o'zlariga shu yo'laklarni ochish masalasida qiynalyapti-da endi, chunki qurilish bo'lyapti. U yerga mashina kirish kerak baribir, yuk mashinasimi, qurilish mashinasimi kirganda o'shaqa o'zini qurilish obyektiga yoki savdo obyektiga kirishga qiynalyapti. Shuning uchun haligi holatda majbur trotuarlarda yonida bo'lgan yo'llardan foydalanishga harakat qilib o'tyapti. Albatta, bu narsalarga chek qo'yish kerak. Bu o'zimizning mulkimiz, xalqimiz mulki bu. Albatta, haydovchilarga ham, aholiga ham
barcha o'sha qurilish obyekt rahbarlariga ham aytib, shu yo'llarni ehtiyot qilish, ularni doimiy ta'mirlab turish, uzilgan joylarini tuzatish ishlarini olib borishini so'rab qolamiz. To'g'ri aytdingiz, qarz aslida ikki qo'ldan chiqadi. Azizlar, ayni daqiqalarda bizda reklama, undan so'ng yana fikr-mulohazalarda davom etamiz. Jonli efirimiz o'z yo'nalishida davom etadi va bugungi mavzuyimizni yana bir bora eslatib o'tamiz. Piyodalar yo'lkasi kim uchun? Aynan ushbu mavzu borasida bugun studiyamizga mutaxassislarni mehmonlarimizni taklif etganmiz. Bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizdan SMS'lar judayam ko'p taqdim etilmoqda. Imkon qadar o'qib eshitirishga harakat qilamiz. Nega svetoforlar va piyodalar yo'lakchasi kerakli joylarga qo'yilmaydi degan savollar bilan murojaat etganlar ham bor. Albatta savollar juda ham ko'p. Buning uchun esa javobini eshitishimiz va aniqlik kiritishimiz uchun soha mutaxassislarimiz studiyamizga taklif etganmiz. Ayni daqiqalarda esa barchamiz e'tiborimizni monitorga qaratamiz. Marhamat. Chiqayotgan narsalar mana mashinaning puliki. Ha, pulikmi bu? Baklashga salafim, fleshim, hamnaqa temir idishlari. Anu stiklanni butulkele. Lavhani birgalikda tomosha qildik. Aynan ushbu suvlar yig'ilishi, piyodalar yo'lkasini berkitib qo'yishi, piyodalar o'tish harakatlanishi va haydovchilarga ham noqulaylik tug'dirishi tabiiy hol. Ayni lahzalarda G'olibjon aka. Avvalo bora, assalomu alaykum tomoshabinlar, ishtirokchilarga. Men Yashnobod tumanida shu soha mutaxassisi sifatida gapiraman. Asosan bu savol uchun 2022-2023 yillarga kuz qish mavsumiga maksimalda tayyorgarlik ko'rildi. Har bitta ko'chani sanitar holati bo'yicha texnik nazoratdan o'tilgan maxsus texnikalar, maxsus ishchi guruhlar jalb qilingan holatda suv toshish holatidan oldini olish, avtotransport vositalariga qulay yaratish, piyoda yo'lakchasida piyodalar harakatlanishini qulay yaratish maqsadida keyin qamoruvli obodonlashtirish boshqarmasi tomonidan obodonlashtirish olib borilmoqda. Hozir monitorda ko'rganimizdek ozgina aholimizdan e'tirozimiz bor. Ko'rib turganingizdek, oddiy misol uchun men o'zim Farg'ona yo'li, asosan Farg'ona yo'li ko'tarildi masalan, Farg'ona yo'lda men o'zim ham ko'p foydalanib turaman, harakatlanib turgan vaqtim, misol uchun yaqinda bo'lgan voqea, astronomkada turgan vaqtim, ko'pchilik har bitta astronomkaga maxsus o'rnalar, musor, plastmassa har bitta o'rnalar maxsus o'rnalar o'rnatilganda, aholimiz chiqindilar tashlash uchun aholimiz shu maxsus qutilarga tashlamasdan shu irrigatsionniy latoklarga tashlamoqda. Shu natijada mana shunaqa suv toshqin holatlari yuzaga kelmoqda. Shu fursatdan foydalanib aholimizdan iltimos qilardik shu maxsus o'rnatilgan o'rnalarga tashlashini, mana shunaqa ko'ngil holatlari yuzaga kelmasligi, ya'ni mana shu piyodalar yo'laklari, misol uchun piyodalar yo'laklarida mana shunaqa suv toshqin holatlari yuzaga keladi, ya'ni avtotransport vositalariga harakatlanish cheklanib qoladi. Ba'zida oddiy bitta bakalashga, ya'ni chiqindi sabab bo'ladi. Surobaga sizda ham aynan ushbu hozirgina taqdim etilgan lavha bo'yicha mulohazalaringiz bor? Lekin avvalam bor. Yana ham shu musorni urnaga tashlash iltimos qilamiz.
Yine maşından, maşınlardan taşıdıgın halatlarım bugün. Maşın aynasından taşıdıgın. Atıp getişedi. Atıp getişedigen ularım buladı. Bu ne halatlarını kurgende? Ular ki kanadır ceza var mı? Şalman eke, mamuri ceza var mı? Maşinasından aynen çıkındalarını, musurlarını atıp getirdiğin halat. Ki kuzumuz çıkende uların üstüden şikayet kılışımız mümkün mü? Demek ki ağzı kurganımız şu transpostalar, haydavçılar tamamen yani paralarımız tamamen köçelerini ahlatka doldurup ben şu ahlat dolup kalışına çalıştı su yol intifrat zulmelerine zarar yetişi. Bunu akıbatı su yol katlama kısmı çıkıp geçiş halatlarını hem kuru yapmış. Demek ki avalan var yurtumuz bu paralardan sorap kalar edik ki demek ki şu kapı halatlarda az yine madeniyatlı bulup rivoj dengen davlatlar bu paraları qator madaniyatli bo'lib shu o'zidan chiqqan chiqitni kerakli chiqindi xonaga olib tashlashlari bo'yicha bir so'rab qolar edi. Albatta transpostadan otib yuborilgan axlat uchun chiqindi uchun qonunchiligimizda javobgarlik mavjud. Ma'mur javobgarlik to'g'risidagi kodeksimizning 123 moddasi bilan malakalanadi bu va o'rnatilgan tartibda jarimaga tortiladi. Ushbu jarimaga tortish bo'yicha vakolatlarimiz ichki ishlar organi ekopolitsiya tizimiga berilgan. Nima? Profilaktik inspektorlarning ham vakolatiga berilgan, xuddi shuningdek yo'l patrul xizmat xodimlarining ham vakolatiga berilgan ushbu holatlar bo'yicha. Agar kimdan kim ushbu holatni ko'rib, bir yoki bir tasvirga olib murojaat qiladigan bo'lsa, bir ma'lumot beriladigan bo'lsa, albatta o'rnatilgan tartibda chora ko'riladi. Endi biz bilamizki, nazorat bo'layotgan joyda fuqarolar ushbu qonunbuzarlikni sodir qilmaydilar. Nazoratdan sal susaygan joylarda ushbu holatni sodir qiladi. Shuni oqibatida ko'rib turgan ayanchli holatlar kelib qolyapti. Demak, biz befarq bo'lishimiz kerak emas. Barchamiz mas'ul bo'lishimiz kerak, befarq bo'lishimiz kerak, birdek kurashishimiz kerak. Faqat bitta huquqni muhofaza qiluvchi idoralarni kuchi bilan buni to'xtatib tugatib bo'lmaydi. Nodir Temirov tomoshabinimiz SMS yozib yuboribdilar. Shunaqa mavzularni ko'proq yoritsangiz iltimos. Zora aholining foydalanish, asrash borasidagi madaniyati o'sarmidi debdilar. Darhaqiqat xuddi shunday. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Ayni lahzalarda yana bir kara barchaning nigohini monitorga qaratamiz. Galdagi lavhani tomosha qilamiz. Yomg'irlarda rosa suv to'planib qoladi. O'shalarni qani agar to'g'irlab bersa juda ham yaxshi bo'lardi. Endi men bilmayman, balkim tiqilib qolayotgandir, balkim arig'lardan emas, o'z kanalizatsiyadan o'zi ko'p tortmaydi-da suvlarni, o'shani aytaman. Shu burchakdagi joylarda yo'llar, ya o'tishga ham o'sha yerdagi masalan do'konlar bor, do'konlarga kirib ketadi. Ichkarida o'sha yo'llarga yurib bo'lmaydi, umuman yama bo'yatibdi, boshqa qilibdi, yurib bo'lmaydi. Juda qiyin, ahvoli qiynalyapti. Mana yong'oqchilik yoqyapti. Shunga qaramasdan hamma tomon nam, hamma tomon nima deydi? Yama, hamma tomon suv, mashinalar hadavoy ketyapti, boshqasi bo'lyapti. Mana shunaqa muammolar bor. Demak, yurtdoshlarimizning fikrlarini birgalikda tomosha qildik. Salohiddin aka, marhamat. Assalomu alaykum. Nima qatnashchilar? Ha, to'g'ri, hozir buni aytganda endi bu yerda hamma mas'ul mutasaddid nimalardan emas, odamlar o'zlariga ham nima, hozir shu fursatdan foydalanib shu fuqarolarimizdan iltimos qilardimki, shu nima axlat nimalarni shu joylarga tashlamasak, o'rnatilgan tartibdagi chiqindilar tashlaydigan joylarga tashlasa, shu oqibatlarga qolib kelmagan bo'lar edi. Rahmat kattakon, mahalla fuqarolar yig'ini faollari ham studiyamizga tashrif buyurishgan. Dilorom opa, marhamat. Fikrlaringiz bo'lsa, eshitamiz. Monitorga qarab videolarni tomosha qildingiz, men sizga e'tibor qaratdim, juda ham bir xafa bo'lib ketdingiz. Aslida o'zimiz ham mas'ul emasmizmi? Amiga. Men o'zim yashayman Farg'ona yo'li 2-yo'lishda. Bizga hozir yangi yo'l qilishdi, asfaltirovanniy. Yo'l sifati zo'r. Lekin o'shatda hech qanaqa znak yo'q. I magnit oldida ko'pincha probka bo'ladi. I o'shatdan odamlar, haydovchilar biz yo'limizdan o'tib ketadi. Shunaqa skoristda ketadi.
yollarımız o zaman uski joy. Tor joy. И ушата даже кичкина переезд бар. Темир йол переезди бар, ушата знак йок. Переезддан учиб кетишади хайдовчилар. Demak, mana shu manzilga soha mutaxassislari e'tiborlarini qaratsalar, maqsadga muvofiq bo'lardi. Da, da, da. И biz yashovchilar hammasi so'rayapti. Kanakadur yoki znak. Qayerdadir o'zi murojaat qildingizmi mana shu borasida? Biz hali murojaat qilmadingiz. To'liq o'zimiz vot gaplashyapmiz oramizda. Bir nima qilish kerak? Yoki o'shatga znak qo'yish kerak, yoki lijachi politsiyskiy qo'yish kerak. Shodmon aka? Murojaatingiz bo'yicha, demak, studiyadan keyin, lavhadan keyin yozib olamiz, siz bilan bog'lanamiz. Lekin albatta shu paytgacha shu kabi kamchiliklar yuzaga kelgan bo'lsa, albatta siz mahalla fuqarolar yig'ini raisi sifatida hokimiyatga murojaat qilish mumkin edi yoki Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bor murojaat qilish qilganingizda balkim shu payt buni studiyagacha olib kelmagan bo'lardi bu muammoni. Endi hozir bog'lanib olamiz siz bilan aniq ma'lumotlarni olib yana qaytadan o'sha bog'lanamiz siz bilan. Rahmat aytamiz. Oqquy mahalla fuqarolar yig'ini raisi Anvar aka bugungi studiyamizda ishtirok etayaptilar. Sizning ham fikrlaringizni eshitamiz. Assalomu alaykum hurmatli yig'ilish qatnashchilari. Juda dazab masala ko'tarildi. Inson qadri ulug'. Insonlarni asrashimiz kerak. Bu masalalar hammasi insonni hayotiga taalluqli narsa. Mana shu shahar sentrdan Qo'yliqqacha 5-chi tramvay yurardi. Farg'ona yo'li bo'ylab. Yo'llarimiz loy edi, shag'alda yurardik. O'zimiz ham shu ko'chada katta bo'lganmiz. Mana hozir zamonaviy qurib qurildi. Bizda ham shu yo'l qurilganda loyihachilarni chaqirdik. Ozgina kechmoshlik bo'lib qoldi. Mahalla faollari chiqishdi, mutasaddilar kelishdi. Loyihaga o'zgartirish kirishdi. Shunda mana hozir yo'laklarimiz yaxshi. Mashinalar bizmaydi. Buni avaylab asraymiz. Davlatda pul ketgan, o'zimizni pulimiz ketgan. Shuning uchun buni avaylab asrashimiz kerak. Vaqtdan foydalanmoqchimanki, avtomobil egalariga avvalambor avtomobil egalari o'zlarini hurmat qilish kerak. Yo'lovchilarni hurmat qilish kerak, piyodalar yo'lagini hurmatini qilish kerak. Mana Farg'ona yo'li bo'ylab 2-3 marta transport hodisasi yuz berdi. Tez yurishadi, avtomobillar ko'paygan. Mana oldini olishimiz kerak, sekin yurish kerak. Belgilangan o'sha normatiga nimada yurishimiz kerak. Men vaqtdan bir foydalanib ketmoqchiman. Mahallamizda mana har hafta sektor rahbarimiz sayyor qabul qiladi. Shunda juda dazab masalani ko'taradi. Tuman, Yashnobod tumaniga o'tadigan yo'l kerak edi. Ertalab kelib nazorat qildik, yarim soat kech payt nazorat qildik. Pik mahal. Haqiqatda piyodalar yo'li kerak ekan. O'sha kuni o'zida piyodalar yo'liga hal bo'ldi. Ograniченияlar qo'yildi. Hammasiga rahmat aytib ketishyapti. Bu narsaga buruq berar ekan deb o'tirish kerak emas. Buning uchun sektor rahbariga chiqish kerak. Sektor rahbarimizga ko'p rahmat aytishadi. Hamma muammolar hal bo'ladi. Tumanlarda hamma tumanlarda sektorlar yaxshilaydi. Chiqsa, ular kerakli joylarga chiqsa, tez hamma ishlar hal bo'ladi. Faqat befarq bo'lish kerak emas. Buruq aytadi, eshmat aytadi, toshma yo'q. Chiqish kerak, murojaat qilish kerak. Mahallasiga, mahalla raisiga, sektorga. Demak, fuqarolarning o'zlari harakat qilishlari kerak. Albatta. Rahmat fikrlari uchun. Fikr bildirmoqchi edim, hozir mana endi teletomoshabinlarda shunaqangi bir tasavvur paydo bo'lishi kerak emas, ya'ni bu loyiha faqat Toshkent shahri kesimidami, faqat Toshkent muammolari o'rganiladimi deb. Chunki tan olishimiz kerak, Toshkent shahrida yo'l infratuzilmasi u yoki bu darajada siljida oldinga qarab. Lekin aksariyat yo'l transport hodisalari o'sha o'lim bilan tugayotgan yo'l transportlarini transport hodisalarining aksari asosan Toshkent shahri perimetri, ya'ni sarhaddan u yoqda ro'y beradi. Ya'ni u yoqda ham odamlar yashaydi, u yoqda ham yo'l bor. Bizda yo'l qoidasi bor, lekin yo'l o'zi yo'q. Yo'nalish bor. Shunaqangi joylarni bilaman. Yo'l deyishga til bormaydi. U yo'nalish. Shu qayergadir olib chiqadigan yo'nalish, yo'l emas. Ana o'sha yerda ham kerak bo'lsa qanaqadir yo'l qoidalariga amal qilishni talab qiladigan odamlar ham topilyapti. Kechirasiz, menga, ya'ni fuqaroga, soliq to'layotgan fuqaroga xavfsiz harakatlanish uchun avval yo'l yaratib bering, sharoit yaratib bering. Ana undan keyin istalgancha qoidaga amal qilishni talab qiling. Siz menga xavfsiz harakatlanish uchun yo'l yaratib bermasdan turib, qaysi yuz bilan qoidaga amal qilish qilmaslik masalasini ko'ndalang qo'yishingiz mumkin. Bugun deylik, mana yaqinda yo'lda olib borilayotgan montaj ishlari oqibatida, tugallanmagan montaj ishlari oqibatida Lacetti avtomashinasi
o'sha montaj qilinayotgan to'siqqa kelib urildi. Na chiroq bor hududda, na montaj ishlari olib borilayotganligini ogohlantiruvchi belgilar bor. Yana o'sha haydovchi kesimida muhokama qilindi, tezlik baland edi. Ya'ni yo'l transport hodisasi yuz berishiga sababchi faqat haydovchimi? O'sha yo'lni yetarlicha yoritilmaganligiga kim javob beradi? Montaj ishlari olib borilayotganligini bildiruvchi belgilarni qo'yilmaganligi bo'yicha kim javobgar? Biz faqat haydovchini ayblaymiz. Haydovchi. Agar haydovchiga yetarlicha sharoit yaratib berilsa, mana oddiy misol, o'sha boyagi qizaloq masalasiga ozgina emotsiyada gapira olmadim, lekin odamlar iltimos qilyapti, svetofor o'rnatib bering deb. Nimaga odamlarning muammosi bo'lishi kerak bu? Hukumatga kerak emasmi xavfsiz harakatlanish? Odamlarning befaqat o'lib ketmasligidan manfaatdor emasmi mas'ullar? So'rab olishimiz kerakmi? Sergeli tumanida yangi hayot tumanida istiqomat qilaman. O'sha yerda serqatnov joyida chiroqlarni yoqib, piyodalar yo'lakchasini bo'yab berishlarini so'rab bir necha marotaba video murojaat qilishga majbur bo'ldim. Shundan keyingina chiroqlar yoqildi, piyodalar yo'lakchasi bo'yaldi. Demak, so'rasam qilishadi, so'ramasam yo'qmi? Bu ham qanaqadir boqimandalik. Bugun men savol beradigan odamlarni ko'rmadim studiyada. Yo'l, avtomobil yo'llari qo'mitasi, yo'l sifatiga javob beradigan maxsus inspeksiyasi bor. Ana shu insonlar bilan savol-javob qilmoqchi edim. Chunki bu masalani qaysidir ma'noda javobgar yoki savolga javob beradigan ular. Bugun biz qaysi oqibat haqida gaplashyapmiz. Ro'y berdi, unday qilsak yaxshi bo'lardi bunday. Bunga bevosita javobgar odamlar bor. Ana shu muammoni bartaraf qilish mas'uliyati yuklangan odamlar bor. Qani ular? Nimaga ularsiz suhbatlashishimiz kerak? Ular yuzma-yuz kelib javob berishsin. O'sha nobud bo'layotgan bolalar bo'yicha hisobot bersin. Axir svetofor o'rnatib berilganda bu muammo, ya'ni bu yo'l transport hodisasi yuz bermasligi mumkin edi. Ammo u yuz berdi. Nimaga so'rab olishimiz kerak? Nimaga yalindib so'rab olishimiz kerak? Axir odamlarning bevaqt o'lib ketmasligidan mas'ullar manfaatdor-ku. Biz bu mamlakatda ijarada yashamaymiz-ku. Shu mamlakat fuqarolarimiz. Agarda kompleks muammolar yuqoridan turib, faqat Toshkent shahri doirasida emas, mamlakat miqyosida agar hal etiladigan bo'lsa, ishoning statistika sekin-asta pasayadi. 10 oy davomida 7000 e'tibor bering, 7636 ta yo'l transport hodisasi yuz bergan. 2022-yil haqida gapiryapmiz. Shundan 1931 tasida odam halok etgan, ya'ni 1931 ta odam nobud bo'lgan. Bu degani kuniga 7 tadan odam o'lyapti degani. Nahot mana shu statistika ham odamni hushyor tortishga majbur qilmasa. Fuqaro sifatida men etim junjukdi. Chunki u birovning bolasi, meni muammom emas deya olmayman. Hech kim kafolatlanmagan. U bilan ham shu holat ro'y bermasligidan hech kim kafolatlanmagan. Agar bo'lsa aytsa studiyada. Shaxsan men kafolatlangan emas, sug'urtalanganman. Men bilan bunday baxtsiz hodisa ro'y bermaydi deb ochiqchasiga aytsin, hech kim ayta olmaydi. Shunday ekan, masala birovniki emas, bizniki bo'lishi kerak. Fuqaro yalinib olmasin xavfsiz hududni. Svetoforni yalinib o'rnatmasin. DTP yuz berdimi yo'l transport hodisasi, odam o'ldimi, demak xavfli zona. O'sha yerda ishlash kerak, o'sha yerda muammo bor. Yo'q, biz so'rab olamiz, murojaat qilamiz, shikoyat qilamiz, ariza qilamiz. Undan keyingina nimadir hal bo'ladi. Usiz iloji yo'qmi degan savol tug'iladi. Bugun savolimga javob oladigan odamlarni ko'rmadim, shu uchun ko'proq bugun oqibat haqida gaplashamiz. Sababga javobgar odamlar yo'q studiyada. Bu bugungi ko'rsatuvimiz va bugun ko'rsatuvimizni mavzusi so'ngisi emas. Albatta, sizni aytayotgan savollaringizni javobini topish maqsadida keyingi ko'rsatuvlarni ham tashkil etamiz va albatta savollar o'zini javobini topadi. Shu fursatlarda esa bizda qisqa reklama. SMS yetib kelgan. Assalomu alaykum, hurmatli ko'rsatuv ijodkorlari. Toshkent katta xalqqa yo'lining Toshkent agrar universitetining chorrahasini bir ko'rib qo'ysangiz, iltimos. Gvardiyskiy tomonidan kelishda chorraha tor bo'lib qolyapti. Mahkam Saydulla yozib yuboribdilar. Va yana bir SMS bor. Assalomu alaykum, uch qahramon. Doka xlep oldiga svetofor o'rnatishlariga yordam berishingizni so'rab qolaman. Ko'p avariyalar, tirbandliklar bo'lyapti. Yaqinda mahallamizda ikkita qizni avariyaga uchratdi. 3 oydan beri komada yotibdi, umuman yo'ldan o'tib bo'lmaydi. Iltimos yordam beringlar. Xalqqa yo'lidan o'tib bo'lmaydi. Probka deyaptilar. Tong yulduzi mahalla fuqarolar yig'ini raisi Furqat aka ham studiyamizda o'tiribdilar. Marhamat Furqat aka. Assalomu alaykum. Hurmatli tomoshabinlar. Assalomu alaykum jamoa. Tong yulduzi mahalla raisi bo'lgan 5 yildan shu yerda mahalla raislik qilaman. Haqiqatan ham hozir ko'rdik bularni bu ko'rsatuvda hozir Farg'ona yo'lini haqiqatan oldingi men o'sha rais bo'lgan davrda bo'lgan paytda yo'llar haqiqatan notekis, bir talabga javob bermaydigan yo'l edi. Va o'sha piyodalar yo'li o'tib yurgandan keyin haqiqatan chiroyli, daj kechqurun fuqarolarimiz sayr qiladigan darajada, ertalab aynan darajada. Eng asosiysi yo'l transport hodisasi kamayganmi?
Şimdi bizde kemeygen yok diyeyim bula. Çünkü bizler de önce derecede onu yok. Bahçe diğer nerse yok. Mektep bizde hoşlu mahallede bulaydı. Şunun için yok. Şimdi ben şu bilen bir gemeni şurada kursatımdan kurup uşa şafiyorlar geldim ahçıydım. Elbette şunçalık derece şaşılınç, şunçalık derece tiz yürüş elbette kere gemez. Şunday vakaylar buldu. Svitofor'da yanıp durgen çırağa sabır takat kılamaydık aydılar buldu. Svitofor yanıp durdu. Lekin şafiyorlar gelip domların orasını çıkıp gittiği vakitler buldu. Şunda bizde adamlarımızda uşan çıdı olmaya uşa şılak var uğradışı mecbur buldu. Kirmesliklik için. Şunun için şoförler iltimas kılardı. Şu uzlarını az gene bizim vakitlerini okusa. Xo'p, yana shu bilan birga mana svetofor masalasida biz ham murojaat qilgan edim. 8-mart ko'chasi bilan Masalan ko'chasi oralig svetofor qo'yib ishlarini oldingi xatimga javob berishdi, shu talabga javob bermaydigan joy deyishdi. Chunki mashinalar qatnovi kam deyishdi va undan keyin yana 1-2 marta murojaat qilganimga haqiqatda o'sha yerga o'rnatib berishdi. Faqat o'sha svetofor o'rnatib bergandan keyin u yerda ham oldin avariya holati bo'lgan edi. Uni bo'lgan svetofor o'rnatib berishdi. Hozir kunda mahallalarda hamma joylar asfalt yaxshi qilingan. Fuqarolarimiz xursand. Mana shu yo'llarda sizni mahallangizdagi fuqarolarning fikrlari ham bizda video tarzida bor. Hozir birgalikda aynan ushbu videoga e'tiborni qaratamiz. Oldim bu mana shu Farg'ona yo'li kichkina yo'llardan iborat edi-da, yo'llarimiz tekismas edi. Rasa mashinalar qiynalardi, aholi ham qiynalardi. Keyin mana xudoga shukr hozir yo'llar kengaytirildi. Mana qancha mashina yursa ham sig'adi-da, odamlar ham o'zini hurmat qilib, masalan, uchun mana shu yo'lakchalarga piyodalar yo'lakchalarini tekis qilib qo'ygan. Bu yo'lakchalarni ham piyodalarga atjenni qilib qo'ygan. Velosipedda yuradiganlar bor. Mana bu ko'zi nokiran, ko'zi ko'rmaydiganlarga yo'lak qilib qo'ygan. Lekin baribir hamchi odamlar o'shani yoki tushunmayapti. Tushunsa ham o'shanga nima qilmayapti, rioya qilmayapti-da. Mana mana shu yo'lakchamiz oldin kichkina bo'lganda ham shu ahvolida, hozir katta kengaytirsa ham men o'zim ham mashina haydaman, ruldaman. Mana shu splashnoy liniya qo'yganda, u borib qatlantir, aylanib kelishga nima qilishadi dedi. Mana shu tog'ar ko'chalarga borib mashinalar qayrilib kirishadi. Bu yurishlar odamlarga, yo'lovchilarga ham, mana bu haydovchilarga ham borib xalaqit qilyapti-da. Fikrlarni eshitdik. Ayni lahzalarda bizga yo'llanayotgan SMS'larni o'qib eshitirishga harakat qilamiz. Halimaxon, piyodalar uchun mahallalar orasida ham yo'laklar qurish kerak. Yomg'ir yog'sa loy balchiqqa botamiz. Bunaqa yo'llarni faqat markazlarda emas, hamma tumanlarning mahalla oralariga ham qurish kerak degan fikrlar yo'llangan. Shohjahon O'lmasov yozib yuboribdilar. Bir-birimizni hurmat qilishimiz kerak. Piyodalar yo'lkasidan ham avtomobil yuraversa, piyodalar unda osmondan o'zlariga yo'l qilib olishlari kerakmi? Yaxshi mavzuni olib chiqibsizlar, debdilar. Polat Qayumov, yo'l bo'laklarga noto'g'ri bo'lingan. Bunga ham ahamiyat qaratish kerak. Ko'p avariyalar shu sabab bo'lyapti. Yo'l belgilari yo'q, radarlar qo'ygandan ko'ra o'sha pulga yo'llarni kengaytirish kerak degan fikrlar ham taqdim etilgan. Mohichehra Azizova yozib yuboribdilar. Bolalarim bilan bemalol ko'chada yura olmayman. Uchirib kelishadi mashinasini. Biz uchun mo'ljallangan yo'laklardan ham uchib o'tishadi, debdilar. Toyirov ish Murodjon bizga SMS taqdim etganlar, assalomu alaykum. Hammasi o'zimizga bog'liq, biz ham siz ham birdan bo'lishimiz kerak. Axlatni ariqqa emas, axlat qutilarga tashlash kerak degan fikrlar taqdim etilgan. Aynan ularning fikrlari yuqorida taqdim etilgan videodan kelib chiqqan holda yo'llangan. Salima Dostonova yozib yuboribdilar. Agarda yo'l haydovchisi va piyoda uchun birdek qulay bo'lsa, avariyalar sodir bo'lmaydi. Haydovchi ham trotuardan yurmaydi, debdilar. Hozir mashinalar juda ko'p, ammo ularni turar joyi kam. Ustiga ustak mashinani qo'yishingiz bilan yasama stoyankachilar kelib pul so'raydi. Mana shunga ham chora ko'rish kerak degan fikrlar yo'llandi. Va so'nggi SMS'ni o'qib eshitiramiz. Asarxon yozib yubordi. Xalq mulki bizning mulkimiz. Buzilsa siz va bizdan olingan soliqlar hisobiga qayta ta'mirlanadi. O'zimizning pulimizni o'zimiz ikki martalab ketqazyapmiz-ku, debdilar. Azizlar, ayni daqiqalarda bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Yozgan SMS'laringiz biz uchun qilingan e'tibor uchun albatta tashakkur aytamiz. Xulosani esa albatta o'zingiz chiqarib olasiz. Gap chiqdi to'kishuv bizga ajratilgan daqiqalar o'z nihoyasi tomon intilmoqda. Xonadoningizdan faqatgina yaxshi gaplar chiqsin deymiz. Keyingi diydor qadar omon bo'ling. Salomat bo'ling. Hammaga rahmat.